Assalamu alaykum, hürmetli televizor körgüçüler. Dünya Uygur Kurultayı Tor Televiziyasının günlük haberler programımıza hoş geldinler. Ben İftihar Abdurşid. Hürmetli körürmenler. Tövende diqqatinglar günlük haberler programımızın tafsilatı bolsun. Amerika Xalqaro Diniy erkinlik komitetining raisi ve Uyg'ur kishilik huquq qurilishining idora heyet raisi Nuriy Turkal apandim bilan Dunyo Uyg'ur Qurultiyi ijroiya komitetining raisi ve Uyg'ur kishilik huquq qurilishining direktori Ömer Qanat apandilar Amerika Davlat Majlisida muzokara bosqichida turayotgan Uyg'urlar haqidagi ishki qonun loyihasining, ya'ni Uyg'ur kishilik huquqini qo'g'dash qonun loyihasi ve Uyg'ur siyosiy qonun loyihasini Davlat Majlisidan o'tkazish uchun Amerika Davlat Majlisidagi lobby faoliyatlarini kuchaytirdi. Bu munosabat bilan 26 iyul kuni Nuriy Turkal apandim bilan Ömer Qanat apandimlar bo'libmi Uyg'ur musofirlarini qo'g'dashni asosi mazmun qilgan Uyg'ur kishilik huquqini qo'g'dash qonun loyihasining Davlat Majlisida ma'qullanishda xalqliq shaxslarning biri hisoblangan senator Grisli apandim va yordamchilari bilan ko'rishib suhbat ilib bordi. Suhbatda ular Xitoyning Uyg'urlar qaratgan davlat xalqan bostirish siyosati, har qaysi ellarda turayotgan Uyg'ur musofirlar duch kelayotgan turlik besim, tahdid va qiyinchiliklar, shundaqla Saudiya Arabiston, Tailand, Marrakesh qatorliq ellarda tutib turilayotgan Uyg'urlarning Xitoy qaytarilish xavfi qatorliq masalalar haqida tafsiliy ma'lumot berish bilan birga Uyg'ur musofirlarini qo'g'dashni asos mazmun qilgan Uyg'ur kishilik huquqini qo'g'dash qonun loyihasining Davlat Majlisida ma'qullanishining to'limi ta'xirsiz ekanligini ta'kidlashdi va senator Grisli apandimdan mazkur qonunning tezroq ma'qullanib rasmiy qonunga aylanishi uchun kuch chiqarishni talab qildi. Ömer Qanat apandimning stansimizga bildirishicha, Amerika Davlat Majlisidagi yuqorqidek ko'rishlar butun hafta bo'yicha har kuni davom qiladi va Uyg'urlar masalasini qo'llab kelayotgan avom va kengash palata a'zolari bilan keng doirada uchrashish ilib berildi. Xitoyning Londondagi elchixonasining 22 iyul kuni Xitoy elchixonasi oldida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga qarshi namoyish ilib borgan Avstraliya Erkinlik partiyasining qurg'uvchisi, yosh siyosiy faoliyatchi Drew Paulo apandimga to'zoq qurib, uni quruq bo'hton bilan tutqun qildirishi g'arb matbuotlarida kuchli inkas qo'zg'adi. Avstraliya Erkinlik partiyasining qurg'uvchisi, yosh siyosiy faoliyatchi Drew Paulo uzundan buyon Uyg'ur, Tibet, Hong Kong masalasida aktiv faoliyat ilib berayotgan siyosiy faoliyatchilarning biri. Drew Pauloning bildirishicha, u Londondagi Erkin Tibet gruppasining taklif bilan 22 iyul kuni Hong Shui Nada faoliyatiga qatnashish uchun Londonga borgan. Mazkur faoliyatdan keyin u Londondagi Xitoy elchixonasining sirtida Uyg'urlarning, Tibetlarning va Tayvanliklarning bayrog'ini tutib tinish namoyish qilgan. Shu asnoda soqchilar uni Xitoy elchixonasining uning ustidan qilgan bomba tahdidi shikoyati bilan qo'lga olgan. Xitoy elchixonasining mantiqsiz shikoyatidan ma'lum bo'lishicha, Drew Paulo apandim namoyish jarayonida Xitoy elchixonasiga o'zining nomidan "Men Drew Paulo bo'laman. Sizlar cho'qim bugun kech soat 12 dan burun Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiliklarni to'xtatishinglar kerak. Bo'lmasa men elchixonanglarni bomba bilan portlatib etaman" deb elxat yo'llaganmish. Dunyo Uyg'ur Qurultiyining Angliyadagi advokatligini qilayotgan Michael Polak apandimning yordami bilan qo'yib berilgan Drew Paulo apandim Avstraliya radio shirkati ABC'ga qilgan so'zida boshqalarning g'arazlik holda o'zining nomida bu elxatni o'ydirib chiqarganligini, buning to'limi razil va talvilarchi bir qilmish ekanligini, o'zining bo'lsa o'z-o'zini o'limga tutib beradigan bu darajadagi ahmoq biri emasligini ifoda qildi. Advokat Michael Polak bo'lsa matbuotlarga qilgan so'zida bomba tahdid qilingan bu atalmish elxatni Xitoy bir qo'lliq planlab chiqqan deb ko'rsatdi. Michael Polak so'zdi yana bu tahdid qaytining dal Drew Paulo Xitoy elchixonasi oldida namoyish qilayotgan chog'da uning nomida yo'llanganligini, buningga o'xshash yolg'on elxatlarni o'ydirib chiqarish bo'lsa Xitoyning kishilik huquq qo'g'duvchilariga ziyonkashlik qilish uchun izchil qo'llanib kelgan vositasi ekanligini ta'kidlab o'tdi. 23 yoshlik Drew Paulo apandim Avstraliya Erkinlik partiyasini qurib chiqqandan keyin Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga qarshi turishni partiyasining eng asosli kun tartiblarining biri qilgan va Avstraliyada Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga qarshi ko'plagan namoyishlarni elib berish orqali Avstraliyada Xitoyning ko'ziga qadalgan miqqa aylangan. Bu sababdan Xitoy uni asosliq zarb berish nishonlarining biri qilib bekitgan edi. Drew Paulo apandimning qo'yib berilishidan cheksiz mamnun bo'lishgan muhojiratdagi Uyg'urlar turlik ijtimoiy taratqular orqali Xitoyning bu xil razil qilmishiga bo'lgan g'azab nafratlarini ifoda qilishdi. Uyg'ur Harakati Tashkilotining raisi Roshan Abbas, Uyg'ur tadqiqot markazining direktori Abdulhakim Idris va Uyg'ur Harakati Tashkilotidan Babur Ilchi, Arslan Hidoyat, Kilaman Tayin qatorliqlardan tashkil topgan bir hay'at 26 iyul kuni Amerika Avam palata a'zosi Tom Sozi bilan ko'rishib, uning bilan Uyg'ur Amerika grajdanlari va siyosiy panel tilguchilarning Xitoy hokimiyatining davlatlar xalqqa ziyonkashliklaridan qanday qo'g'dash qatorliq muhim mazmunlar ustida muzokara ilib bordi. Roshan Abbas xonim suhbat jarayonida qilgan
so'zida hozirga qadar Amerika Davlat Majlisida Uyg'urlarni izchil turda qo'llab kelgan va Uyg'urlarga munosabatli ba'zi qonunlarning ma'qullanishida intayin muhim rol o'ynab kelgan palata a'zosi Tom Sozi apandimga Sharq Turkiston xalqi nomidan takror minnatdorlik bildirish bilan birga, uningga Amerikada yashayotgan Uyg'urlar duchor bo'layotgan Xitoy besimi va tahdidi haqida tafsil ma'lumot berdi. Uyg'ur xalqining uzun yillik samimiy do'sti Avam palata a'zosi Tom Sozi apandim bo'lsa, Amerika Davlat Majlisida qurilgan Uyg'ur do'stlik guruhining raislik vazifasini o'tab kelmoqda. Palata a'zosi Tom Sozi apandim bu qatimliq ko'rishdan keyin o'zining Twitter sahifasida tovankilarni e'lon qildi. Gulshan Abbas Xitoy Kompartiyasi tarafidan turmaga tashlangan Uyg'ur ayol. Uyg'ur do'stlik guruhining raisi bo'lish suhbatim bilan men uning singlisi Roshan bilan ko'rishib, Xitoyni qanday javobgarlik tortishni muzokara qildim. Xitoy irqiy qirg'inchilik qildi, bu insoniyatning vijdoniga xiloflik qilmishlar, dedi. Xitoy hukumatining Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik qilishiga qarshilik ko'rsatish harakatining bir qismi sifatida dunyoning har qaysi joylaridagi islom tashkilotlari va Uyg'ur muhojirlari 31-iyul kuni birli vaqtda o'zlari turishliq ellardagi Xitoy elchixonalari oldida norozilik namoyishi o'tkazib, o'zlarining Xitoy hukumatiga va Xitoy kompartiyasiga bo'lgan g'azab nafratini ifodalashni qaror qilgan. Merkezi Londondagi Uyg'urlarni qo'llash tashkiloti, ya'ni Stand for Uyghurs uyushtirgan bu qatimliq dunyoviy namoyish faoliyati Angliyaning London, Manchester va Edinburg shaharlarida, Avstraliyaning Sidney va Melbourne shaharlarida, shundaqla Istanbul, Kanadaning Toronto shahri hamda Amerika poytaxti Washingtondagi Xitoy elchixonalari oldida tangli o'tkaziladi. Bu namoyishlarga har qaysi joylardan 100 ga yaqin islom tashkilotlari, Uyg'ur muhojirlari, shuningdek Xitoy hukumatining qirg'inchilik qilmishiga norozilik bildiruvchi har soha kishilari ishtirok qiladi. Navbatda bu namoyishning tayyorligi jiddiy davom qilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy hukumatining Uyg'urlarni qirg'in qilishi dunyoning har qaysi joylaridagi adolatni so'ydigan har soha kishilarning birdek qarshiligiga duch kelayotgan bo'lib, bu hol islom davlatlarining Xitoy hukumati bilan iqtisod manfaatini cho'rdigan do'ston munosabat bilan ro'shan silishtirma hosil qilmoqda ekan. Markaziy Londondagi Uyg'urlarni qo'llash tashkiloti bundan ilgari Londonda necha minglagan musulmonlarning qatnashida Xitoyning irqiy qirg'inchilikka qarshi zo'r ko'lamli namoyish o'tkazib, Angliya matbuotlarida kuchli ta'sir qo'zg'agan edi. Aziz ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasining kundalik xabarlar programmasini sundik. Keyin qitimliq sonimizda ko'rishayli. Aman bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.